Brilliantga birga bir ishlangan qizlar, qaranglar, вообще шикарный turadi. Taqqaninglarda juda chiroyli. Brasletini qaranglar, shunaqa zo'r turar ekan qo'lda. Kulonini, ziriklari. Qizlar, qaranglar, manaqa rosa chiroyli, шикарный под brilliantimiz keldi. Brasletlarni qaranglar, zamonlarini. Brilliantlik bilan bir xil ishlangan. Buni brilliantlari 7000. Qizlarjonlar, под brilliant modelimizni шик modeli keldi. Juda ham chiroyli. Brillianti bilan birga bir kopiya ishlangan. Ko'ryapsizlarmi? Hozir shunaqa ichi qoraroq modellar juda ham hozir urfga chiqqan. Qizlarjonlar, yana bitta новинка, juda ham chiroyli modelimiz. Brasletini qaranglar, shunaqa чётко chiqqan deb. Hozir shunaqalar moda bo'lgan, bilasizlar. Shunaqa chiroyli. Kulonini qaranglar. Svetofor komplekt hisoblanadi. Bu ham qaranglar, bu под brilliant modelimizni qanaqa chiroyliligini. Bizdan hozir объемный braslet ko'pchilik so'rashyapti. Shunaqa объемный ishlangan. Do'mboq qo'lliga ham keladi. Razmeri 20 razmergacha bor. Qaranglar buni. Qizlarjonlar, bu komplektimiz ham хит продажа ga chiqqan komplektlarimizdan bittasi, juda ham chiroyli modelimiz. Ko'rasizlarmi? Videolarini ko'rgansizlar buni brilliantini. Umuman ajratib bo'lmaydi. Mana shunaqa широкий variant. Qizlar, manaqa розочка набор imiz keldi. Qaranglar, brilliantli. Brilliantga birga bir ishlangan. Qaranglar, вообще шикарный, chiroyli. Taqqanda ham вообще шикарный turadigan model, qaranglar. Qizlar, qaranglar, manaqa brilliant modelimiz keldi. Brilliantga birga bir ishlangan, шикарный, вообще chiroyli qizlar. Brasletlarni qaranglar. Набор. Шикарный modelimiz keldi. Qaranglar qizlar, brilliantga birga bir ishlangan, juda chiroyli, taqqanda ham вообще chiroyli turadi. Qaranglar, цепочка lari ham uzun, 60 santimetr. Qaranglar qizlar, o'tganda bu juda tezlik bilan tugab qolgan edi bu набор imiz. Повтор yana so'raganinglar hisobiga yana qayta olib keldik. Qaranglar, вообще шикарный, taqqanda shuni. Qizlarjonlar, под brilliant modelimizni шикарный modeli kelgan. Sirkon toshli, juda ham chiroyli. Hamma bir под brilliantlardan o'zgacha, toshlari juda ham ko'p. И Swarovski tosh juda ham chiroyli, ko'rasizlarmi? Вообще chiroyli набор imiz keldi. Новинка qizlar. Brilliantga birga bir ishlangan. Qaranglar, вообще шикарный. Taqqanda ham вообще chiroyli turadi qizlar.